Ikkalangizni, qiz farzandlaringiz, qiz farzandlarni hammasini bayrami bilan tabriklaymiz. Shu qadimgi nomidan hammaga muborakbod qilamiz. Hamma o'sha kollektivimizni go'zal qizlari seni ko'rib chetdan kelib faxrlansin. Hammaga oilaga tinchlik, ishlaringizda baraka. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. Yor uyida mohirasan necha zamonlar. Yaxshini ham yomon deydi o'zi yomonlar. Yolg'onligin oshkor bo'lar bir kun gumonlar. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol. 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 Sen opasan, sen singilsan, yo mehribon qiz. Ibolisan, xayolisan, mudom yorug' yuz. Shunday go'zal zebolarga ta'zimda durmiz. Sen baribir muqaddassan, muqaddas ayol.